Hurmatli vatandoshlar, Moskvadan ajoyib yangiligimiz bor. Mana, aka ukalar, O'zbekistonda 12 ta viloyatiga taksi xizmatlari, aka ukalar. Mana mashinamiz, bir qator обзор qilib beraman. Layklarni uringlar mana. Только что Moskvadan jo'nab ketyapti, aka ukalar. Ishonchli nomerlar ekranda bo'ladi, behijolat aloqaga chiqib, bog'lanib ketsanglar bo'laveradi. Идеальный состояние da. Moskvadan O'zbekistonda 12 ta viloyatiga pochta xizmatlari ham bor, odamlarni ham olib bordi keldi xizmatlari bor, aka ukalar. Layklarni urib, shu musofirda aka ukalarga jo'natib, поделиться qilib, Moskvadan O'zbekistonga, Toshkentga 10 ming, 12 ming rubl atrofida mana места larimiz. Ekranlarda ishonchli nomerlar bo'ladi, behijolat bog'lanib ketsanglar bo'laveradi. Chiqaverasizlar.